O'yin ketyapti, shayta va Azizlar, boshlandi o'yinimiz. Shayti Guzor bilan Yangobod Center komandasi finalga o'yinni boshlashdi. Don olishdi. Akalar donlardan. Yangobod komandasi
1-0. شوف كافي Para. Miley. Thank you.
Ona burada da olsun. Hoş geldin. Numan yok mu? Dostonni pola qildi. Молодец. Panjivet. Ayağın geçir. Panji tevip gör ben işte. Bana balaksa lan bana balaksa. Hayır bakalım. Hayır, zöveyle. Bana!
Mana chiroyli gol. Yomon chiroyli gol. Yo, noaniq zarba. Ali shudmi? Ha. Bor Qo'shqo'rga bir emish suv berib kel. Ko'p so'ra, men deb. Birinchi o'ringa bitta katta qo'chqor, ikkinchi o'ringa 1.5 million pul. Mana sovrinni e'lon qilishdi. Yo'q, qo'chqor zo'r, o'z borib ko'rsatdik. Qo'chqor ham katta qo'chqor. 3 million dan oshib ketadi. Ya! 1 million markasi. Ha. Chi. Ha. Rossiyadagilar tinmay telefon qilyapti-ku o'zi. Qo'limni qaytaryapti. Qo'limni qaytaryapti. Uyas ker senam, senam ker. Urasa o'rtaroqqa ker. Ey, bu yoqqa. Ey, ey.
Oh, молодец. Bundan keyin final. Oh. Bular zo'ri bilan marka chiqadi finalga. Janjal qilmanglar, yana boshlandi janjal. İki bir. Hozirda hisob. Ur golda. Hajjala. Oh. Ana endi o'yin zo'r bo'ladi. Eng azar joyda vaqt tugab qoladi. Sal qoldi, yomon chiroyli zarba. Kiringlar, yordam kiringlar. Voy, Чигакер, sağ qoldu. Mən şaşım ana qıyaça. Şaşım yardımına kəsin. Kirinlər, Eşol. Sağ ol. Bəs durmaz dedi, durmaz da gəl. Qoyan, durmaz dedi, yaxşı oldu. 5 metr, 6 metr. Yardım gəl. Başla. Qıyas kirsən. Mario, Mario. So, qo'ymas.
سال بونگا تکسا وزگرار ده وز آران کرد کتیاد جسو وقت گذاشته کشمچه 4 دقیقه کشمچه وقت 4 دقیقه شونده دوستون سالدیم بردیم وای تو از کد تود لازم کد تود لازم یا سیچیه کرب تور خورف دیگرد بود گول اوچو بر اگر سو برسه سپار نیانا بلی اپده راز بورگا بوی حالاته. گله چگه و چگه و چ. سینم این کتر نه و او آوت میگه. آوت تای تا در کمای و. بر یارم میلیون چون کراش اکنون چهارن کم خواست فینالی کرد بر این چهارن گه کاتا کوچکار اکنون چهارن گه بر یارم میلیون پول داشت لار آذر داو اکیو بر شاید